Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bugun Qo'qon shahrida ishlab chiqarilgan sabzo qurutlaridan tatib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Voy. Kulcha nonga o'xshaydi-ku bu. Bismillahirrohmanirrohim. Zo'ragan qurtlar. Maxsus qalampirlisi. Bu qalampirni Xitoydan olib kelarmikin, ha? Shuncha achchiq bu. Ana qurut yoshligimizda Kamolxon do'konida sotardi. Kichkina bo'lardi, zo'r bo'lardi. Asarti qurutlarni ko'ramiz. 28 xil assortimentga bo'y sabzo qurutlari bemalol do'konlardan xarid qilishlari mumkin. Sifatli o'zlarining firmalari bor ekan. Ancha yillik tajribaga ega bo'lgan qurut. Sinishlarini ham qaranglar. Toza. Uni yo'q qurut. Rayhonlisini ko'ramiz. Buni ayronga qo'shib yesang mazza qilasan de odam. Ayronchi akalar reklama bo'lsa chaqirib turinglar. Ayronni yaxshi ko'raman de. Yosh balachalarga maydachasi ham bor ekan. Maydasini bunday qilib 5-10 ta bitta qilib ish kerak buni. Yog'i so'ratam, yog'i. %100% tabiiy qurut. Bezgimo. Описанияларда nomer qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. Qo'qon shahri bo'ylab dastlabki xizmatlari mavjud. Kechqurun kino ko'rib, ayniqsa o'zimiz milliy seriallarni ko'rib, tomosha qilsa, qurut yeb boshqacha bo'ladi-da. O'zbek seriallarini yaxshi ko'raman-da.
oqibdi-da mana qurut. Umuman gemo yo'q. Chotki buni. Bunimizdek ichsa ham bo'ladi. Ayron qilib. Yoqqani menga mana bo'ldi. Ayamga ham yoqibdi-da bu. Saboq qurutlarini shahrimizdagi barcha do'konlarda xarid qilishlari mumkin. Kirib so'ranglar, bizatini. Narxlari ham juda arzon, sifatli qurutlar ekan. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun. Описаниyalarda nomer qoldiramiz. Dastavka xizmatlari bor Qo'qon shahri uchun. Rahmat.